Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklariga hadisdan dalillarni eshitish uchun Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti o'qituvchisi hurmatli Qudatulloh domla Siddiqmetovni taklif qilamiz. Marhamat. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. Va salatu va salamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma alhimni rushdi va qini sharru nafsi. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, hurmatli mehmonlar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning nubuvvatlari haq ekanini dalillar bilan o'rganishligimiz biz uchun o'ta muhim, o'ta ahamiyatli narsa hisoblanadi. Chunki taqlidiy ergashishlik, ya'ni vajadna abana ala ummati va inna ala asarihi muqtadun qabilida ota-bobolarimizni shu din ustida topganmiz, o'shanga ergashuvchimiz deyishdan ko'ra ma'rifat bilan tahqiqiy iymon keltirishlik maqsadga muvofiq va iymonni saqlanishligi, mustahkam bo'lishligining sabablaridan. Bizdan oldin suhbat qilgan ustoz domlalarimiz ana shu siratdan, Qur'oni Karimdan payg'ambar alayhisalomni haq payg'ambar ekanligiga yetarlicha dalillarni keltirib o'tdilar. Albatta, mana shunday dalil bilan o'rganishligimiz biz uchun ilm hosil qilishlikda hidoyatimizni mustahkam bo'lishligiga sabab bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Ibrohim alayhisalom haqida aytadiki: وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي إبراهيم عليه السلام الله تعالى o'liklarni qanday tiriltirishi haqida ko'rsatishligini so'raydi. Alloh taolo ishonmadingmi degan Ibrohim عليه السلام ishondim. Qalbim xotirjam bo'lishligi uchun deyapti. Insonning qalbida iymon mustahkam o'rnanishligi uchun o'sha dalilini izlashlik, eshitgandan ko'ra ko'z bilan ko'rishlik yanada mustahkam bo'lgani uchun ulamolarimiz ham dalil bilan bo'lgan iymonni mustahkam qaror topadigan iymon deyishadi. Shu bilan birga, masalan, musulmon kishini dindan aslida chiqmaydi, illo jaholat sababidan chiqishi mumkin deyiladi. G'ayridinlar dinga kiradi, yaxshi anglab yetganligi uchun. Demak, payg'ambar alayhisalomni haq payg'ambar ekanini Qur'oni Karim bilan Sunnat-i Nabaviyya hadislar bilan anglab yetadigan bo'lsak, iymonimiz mustahkam bo'ladi. Vallazi nahtadav zadahum huda. Alloh taolay aytibdiki, hidoyatni ixtiyor qilganlarni hidoyatini Alloh taolay ziyoda qiladi. Demak, o'sha hidoyatni ixtiyor qilib izlanadigan bo'lsak, hidoyatimiz mustahkam, iymonimiz mustahkam bo'ladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning hadislari ham bandalar uchun ilm vositalaridan biri hisoblanadi. Ya'ni Alloh taolo bandalarga ilm vositalari qilib bir necha narsalarni bergan. Masalan, sezgilarimiz 5ta: ko'rish, eshitish, ushlab bilishlik, ta'm bilishlik yoki hid bilishlik bir ilm vositasi. Aql ham yana bir ilm vositasi va vahiy ham ilm vositasi. Bularni hammasini o'zini chegarasi bor. Masalan, inson huzurida turgan kishini ko'zi bilan ko'rib inson ekanini, bo'yi bastini, qaddi-qomatini, rangini anglab yetadi. Agar ko'zi boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lsa, uni insonligini aqli bilan bila olmaydi. Yoki ko'zi ojiz bo'lsa. Lekin aql bilan o'sha insonni dunyoga ota-ona orqali kelganini biladi. Garchi ota-onasini ko'zi bilan ko'rmagan bo'lsa ham. Demak, ko'z ham o'sha hissiy a'zolarimiz ham va yana aqlimiz ham yetarlicha bizga bilim vositasi. Lekin shunday narsalar borki, ularni ko'z bilan ham yoki aql bilan ham bilib bo'lmaydi. Masalan, yuqorida aytyapmizki, insonni qarshimizdagi insonni inson ekanini ko'zimiz bilan ko'rib aytyapmiz. Uni ota-onasini ko'rmasak ham ota-onadan dunyoga kelgan deyapmiz. Lekin savol tug'iladi. U inson nima uchun yaralgan? Bunga na hissiy sezgilarimiz, na aqlimiz javob bera oladi. Bunga vahiy javob beradi.
Ya'ni va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Men jin va insonlarni menga ibodat qilishlari uchun yaratdim, deyapti Alloh taolo. Demak, insonni nima uchun yaralgani va unga nimalar yuklatilganini biz vahiy bilan bilamiz xolos. Shuning uchun vahiy eng oliy ilm hisoblanadi, ilm vositasi. Ya'ni vahiy bilan sabit bo'lgan narsalar garchi aqlimizga to'g'ri kelmasa ham taslim bo'lamiz. To'g'ri kelishi zaruriy hammas, chunki vahiy aqldan yuqori turadi. Rasul akram alayhisalomning aytgan so'zlari, keltirgan xabarlari ham vahiy bo'lgan. U Qur'on bo'lsin yoki hadis bo'lsin, vahiy bo'lgan. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. U zot biror so'z demas. Illo aytgan so'zi ham nozil qilingan vahiydir deydi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning aytayotgan so'zlari vahiy. Alloh taolo tomonidan payg'ambar alayhisolamga nozil qilingan vahiy. Payg'ambar alayhisolamga nozil qilinadigan vahiylar ikki qismga bo'linadi. Biri tilovat qilingan vahiy, Qur'oni Karim. Ikkinchisi tilovat qilinmagan vahiy. Bu sunnati nabaviy, hadis shariflar. Payg'ambar alayhisolam o'zlari ham bu haqida aytganlarki, An al-Miqdam ibn Ma'di kariba an Rasulillah sallallohu alayhi va sallam qala: Ala inni utitul kitaba va mislahu ma'ah. Ya'ni Miqdam ibn Ma'di kariba radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam menga kitob, ya'ni Qur'oni Karim va u bilan birga uning o'xshashi ham berildi deydi. Qur'oni Karim va shunga o'xshagan narsa berildi, deydi payg'ambar alayhisalom. Uning o'xshashini ulamolarimiz hadisni aytadilar. Ya'ni payg'ambar alayhisalomga Qur'on bilan birga hadis berildi. Tilovat qilinmagan vahiy berildi. Bundan murod ya'ni hadis sharifdir. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflari ham u zotning haq payg'ambar ekanligiga dalolat qiladi. Hadislarning matnlari, hadislardagi balog'at, fasohat qoidalarini ko'radigan bo'lsak, o'rganib chiqiladigan bo'lsa, bu hadislar ham payg'ambar alayhisalomning haq payg'ambar ekanligiga dalolat qilishi kifoya qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha balog'at bilan gapirish jihatidan ham barcha insonlarni lol qildirgan. O'zot alayhisalom o'sib ulg'aygan davr, zamon hammamiz bilamiz, o'sha balog'atga katta e'tibor qaratgan shoirlar, fasih insonlar davri bo'lgan. O'sha davrdagi insonlar ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zlariga, balog'at bilan gapirishlariga e'tiroz bildira olishmagan. Demak, O'zot alayhisalomning ana shu balog'at va fasohat bilan gapirishlari ham vahiy bilan bo'lgan. Allohning ilhomi bilan bo'lgan. Shuning uchun O'zotning so'zlari ham payg'ambarliklarga dalolat qilishi kifoya qilgan. Arablarning o'sha balog'at va fasohatda eng arboblaridan bo'lgan Johiz payg'ambar alayhisalom so'zlarini quyidagicha ta'riflagan ekanlar. O'zotning kalomi harflari oz, ma'nolari ko'p, sun'iylikdan oliy, soxtalikdan pok bo'lgan kalomdir. O'zot mufassal bayon lozim bo'lgan o'rinlarda mufassal bayonni, qisqa bayon o'rinlarida qisqa bayonni qo'llaganlar. O'ta tushunarsiz so'zlarni tark etgan, asli arab tilidan bo'lmagan so'zlardan saqlangan. Biror gapni hikmatsiz gapirmagan, aytgan so'zlari xatodan ma'sum bo'lgan, dalil bilan ziynatlangan va Allohning tavfiqi ila tushunish oson bo'lgan kalomdir deydi. Allohning tavfiqi ila tushunish oson bo'lgan kalom, yodlash oson bo'lgan kalom. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biror gap aytgan bo'lsalar, sahobalar darhol yodlab olishgan. Bugungi kunda ham hadislarni, kitob-kitob hadislarni yodlayotganlar qancha. Demak, payg'ambar alayhisolamning so'zlarini mo'jizaligiki, o'sha yodlashlikka Alloh taolo yengil qilib qo'ygan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haq payg'ambar ekaniga dalillardan yana biri, yuqorida ham aytib o'tilindi, u zotning duolarini ijobat qilinishligi. Masalan, Sahih Buxoriyda keladiki, Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu haqida payg'ambar alayhisalom Allohumma allimhu ta'vil. Ya'ni Allohumma faqqihhu fid-din deganlar. Ya'ni Allohdan payg'ambar alayhisalom Ibn Abbosga dinda faqih qilgin deb duo qilgan. Hammamiz bilamiz Ibn Abbos radhiyallohu anhu ni
ummatning olimi edi. Qur'oni Karimning tarjimoni bo'lgan. Payg'ambar alayhisalomni o'sha muborak duolari insonlarning hissiy kasalliklariga ham, ma'naviy kasalliklariga ham shifo bo'lgani ham hadis shariflarda vorid bo'lgan. Imom Ahmad ibn Hanbal va Imom Tabaroniy rahmatullohi alayhilar rivoyat qilgan hadisda bir yigitning qissasini rivoyat qilishadi. Haligi yigit payg'ambar alayhisalom huzurlariga zinoga izn berishini so'rab keladilar. Keladi. Shunda payg'ambar alayhisalom unga kerakli nasihatlarni qilib, haligi yigitni ko'ksiga qo'llarini qo'yib duo qiladilar. Allohumma g'ofir zamba va tahhir qalba va hassin farja. Ey Alloh, uning gunohini kechir. Uning qalbini pokla va farjini saqlagin deb duo qiladilar. Aytiladiki, haligi yigit shundan keyin zinoga olib boruvchi narsaga biror marta qaramagan deydi. Payg'ambar alayhisalom o'sha muborak duolari sababidan u yigit ana shunday iffatini saqlashlikka muvaffaq bo'lgan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni haq payg'ambar ekaniga dalillardan biri payg'ambar alayhisalom aql bilan yoki boy yuqorida aytgan sezgilar bilan bilib bo'lmaydigan narsalarning xabarini berganlar. Masalan, birgina sin aytadigan bo'lsak, Najoshiyning vafotini xabarini berganligi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda keladiki, An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anna Rasululloh sallallohu alayhi va sallama na'a an-Najashiyya fil yawmi allazi mata fihi kharaja ila al-musalla فصف بهم وكبر أربعا رسول الله صلى الله عليه وسلم نجاشينين وفاتنا خبرن بيلدلر يعني وفات قيان كنيا خبرن بيرجلر و نماز قاه كه چختلر سف ترتب ترت تكبر ايتلر ديده وش كنن ازده خبر بيرجلگي پيغمبر عليه السلام كتة معجزة سيده چونكي مدينة منورة بلن حبشتن ارتس خنچ كتة مسافة بار U paytda bunaqa telefonlar, telegraflar bo'lmagan. U zotga Alloh taolo o'sha Najashiyning vafotini xabarini berganki, payg'ambar alayhisalom sahobalarga shuni xabarini vafot qilgan kuniyoq berdilar. Demak, bu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haq payg'ambar ekaniga dalolat qiladigan mo'jizalaridan, hadislardan biri. Yana bir dalilni aytadigan bo'lsak, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadis Hazrat Ali roziyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'lga tushinglar, xoh bog'iga borsangiz, ya'ni xoh degan bog'ning nomi, o'shanga borsangiz, u yerda kajavada ketayotgan bir ayol bor. Unda maktub bor, o'shani undan olinglar, deb meni Zubayrni va Miqdod ibn Aswadni yubordilar deydi. Biz jo'nab ketdik. Otlarimiz oldinma ketin chopib borar edi. Qarasak, kajavada bir ayol bor. Maktubni chiqar dedik. U menda hech qanday maktub yo'q dedi. Yo maktubni chiqarasan yo kiyimlarni yechishga majbur bo'lamiz dedik. Shunda maktubni soch turmaklaridan chiqarib berdi. Uni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga olib bordik dedi. Ushbu hadis sharifda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maktub yuborilgani, uni ayol kishi olib ketayotgani va ayol kishi qayerda ketayotgani, nimaga minib ketayotgani, uni qayerdan topish mumkinligini xabarini berdi. Bu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo tarafidan bildirilgan vahiy edi. Bu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haq payg'ambariga ekanligiga dalolat qiladigan mo'jizalardan biri. Yana ilmiy zamonaviy mo'jizalarni aytadigan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni it tekkan idish haqidagi hadislarini yodga olsak bo'ladi. Imom Abu Dovud rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadis ekan. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu anna nabiyallohi sallallohu alayhi va sallam qala: "Iza walagha al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'a marwatin as-sabi'atu bit-turabi." Agar it idishni yalasa, idishni 7 marta yuvinglar. 7-inchisi tuproq bilan bo'lsin dedilar. Boshqa rivoyatlarda 7tadan bittasi tuproq bilan bo'lsin yoki birinchisi tuproq bilan bo'lsin degan hadislar rivoyat qilingan. Demak, ushbu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tuproq bilan yuvilmasa o'sha idish pok bo'lmaydi deb bashorat beryaptilar.
it yalagan idishni tuproq bilan yuvinglar. 7 martadan biri tuproq bilan bo'lsin degani, tuproq bilan bo'lmasa pok bo'lmaydi deganini anglatadi. Buni zamonaviy olimlar tekshirib ko'rish uchun bir idishni itga yalatib ko'rishgan. Va haligi idishga mikroskop bilan qarasa, nihoyatda ko'p o'sha mikroblarni g'ujg'on bo'lib turganini ko'rishgan. Uni turli kimyoviy unsurlar bilan yuvib ko'rishdi, lekin pok bo'lmadi. Oxiri payg'ambar sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlaridek, tuproq bilan yuvganlarida idish pok bo'ldi. Va bu tajribani natijasida haligi insonlar iymonga kelgan ekan. Demak, hech qanday mikroskop bo'lmagan paytda yoki nozik bir o'lchov asboblari bo'lmagan paytda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ushbu narsalarni xabar berishligi u zotning mo'jizalaridan, haq payg'ambar ekanligi dalolat qiladigan narsalardan. Bu haqida gapiradigan bo'lsak, hadislar nihoyatda ko'p, sunnatni foydalarini ham ko'p o'qiganmiz, o'rganganmiz. Lekin shuni aytib o'tishimiz lozimki, agar hadis shariflarda yoki oyatlarda biror aqlimizga to'g'ri kelmaydigan narsaga duch kelib qolsak, darhol e'tirozga, inkorga shoshilmasligimiz kerak. Balki aqlimiz yetmayotgandir deylik. Bizda aqlimiz yetmasa, boshqalarning aqli yetar. Bugun ma'lum bo'lmasa, ertaga, erta bo'lmasa, 100 yil, 1000 yildan keyin ham ma'lum bo'layaptiki, qanchadan qancha oyatlar va hadislarni sir asrorlari ochilib borishligi ilm fan rivoji bilan bo'layotganiga guvoh bo'lyapmiz. Yana bir narsani bilib qo'yishligimiz foydadan xoli emas. Ya'ni Qur'oni Karim va Sunnati Nabaviyya barcha ilmlarni qamragan, ya'ni dunyoviy va diniy ilmlarni qamragan deb biror bir kashfiyot bo'ladigan bo'lsa, darhol Qur'ondan, Sunnatdan izlashligimiz lozim emas. Qur'oni Karimni o'sha ilmga ishora qilgan bo'lishligi ham lozim emas. Ba'zi holatlarda o'shunaqa biror bir g'arbda yoki boshqada kashfiyot bo'ladigan bo'lsa, bunga Qur'onni falon oyati ishora qilgan deb, endi aniq lug'at jihatidan ham aniq tiniq shunga ishora bo'lgan bo'lsa, boshqa gap. Lekin taxmin bilan, boshqa bilan unga ishora qilgan bu oyat, bunga ishora qilgan bu oyat deyishligimiz to'g'ri hisoblanmaydi. Chunki Qur'oni Karimning mavzusi o'sha geografiya, biologiya yoki fizika emas. Shayx hazratlar Alloh rahmat qilsin, u kishiga ham bir savol berilganda, Qur'oni Karimda sumalak zikr qilinmaganmi deganlarda u kishi Qur'oni Karim pazandalik kitob emas deganlar. Qur'oni Karimda o'sha ilmlarni bo'lishligi Qur'onga ayb emas. Masalan, tibb kitobida, tibbiyot kitobida tikuvchilik haqida, etikdo'zlik haqida narsani zikr qilinmaganligi u kitobga ayb hisoblanmaydi. Shuning uchun biror bir mo'jiza kashfiyat bo'ladigan bo'lsa, darhol o'sha Qur'onni falon oyati ishora, ustun oyati ishora, falon hadis ishora deb izlashligimiz lozim emas. Bu narsada ulamolar aytadilarki, mana shunday qilishlikning o'zi ba'zi holatlarda bilib-bilmasdan turli bir fitnalarga, zararlarga mubtalo bo'lib qolishlik holi bor deydi. Ya'ni masalan, biror bir aniq lug'at jihatidan ham shuni isbotlamagan narsani taxminan aytib qo'yiladigan bo'lsa, kelajakda vaqt o'tishi bilan ilm fan boshqa narsani isbotlasa keyin, shunda Qur'oni Karim va Sunnati Nabaviyyaga ta'na yetishligiga yo'l ochib bergan bo'lamiz. Bundan tashqari, masalan, hammamizga ma'lumki, bugungi kunda ko'proq mana shu kashfiyotlar g'ayri muslimlar, afsus endi musulmon bo'lmaganlar tarafidan bo'lyapti kashfiyotlar. Agar endi ular kashf qilgan narsaga Qur'ondan palon oyat ishora edi, hadisdan palon hadis ishora edi degan da'vo bilan chiqadigan bo'lsak, Qur'onni oyat izlayveradigan bo'lsak, ular aytishi mumkinki, Qur'oni Karim nozil bo'lganiga 1,5 ming yildan oshgan bo'lsa. Demak, sizlar ham, payg'ambaringiz ham shu oyatlarni tushunmagan ekanda, biz tahqiq qilib beryapmiz, biz sizga kitobingizning ta'limini beryapmiz degan ma'lumotda qorishlik xavf ham yo'q emas. Shuning uchun bu narsalarni o'zini mutaxassislarga qo'yib berilib va taxmin emas, balki aniq tiniq lug'at ham ko'targan darajada bo'lsa, ruxsat berilgan. Ammo o'zicha yoki Qur'oni Karimni ana shu ilmlarni ham kashf qilgan deb izlayverishligimiz ulamolar qaytaradilar. Alloh taolodan duolar qilib so'raymizki, barchamizni nabaviy ta'limotlarni dalillar bilan o'rganishlikni va o'rgatishni Alloh muvaffaq qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.